Aziz dostlar, hurmatli hanımlar ve cenablar, barça barçangizga hoş kelibsizler deyimiz, hoş gördük. Bosup kelgen kademilerge min minlap hasanatlar bolsun. Endi ruxsat berseniz, toyimiz debojasini yaratish uchun Rahimjon bobomizni muborak urulardan turib, mana shu toy mikrofonlariga yaqinroq kelisharini so'ragan bo'lardik. Davramiz debojasini yaratib berishlik uchun. Marhamat, Rahim bobo, keling. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari, toy qatnashchilari. Mana bugun Karim bobo bilan Faxriddin bobaning nevaralarining yosh to'ylari ekan. Ana shu nevaralar katta yigit, katta qiz bo'lsin. Elimizga, yurtimizga, qarindosh qo'miga xizmat qiladigan yaxshi insonlar bo'lsin. Hammasiga sog'-salomatlik tilaymiz. Davramiz yaxshi bo'lsin. Hammangiz shu to'yga xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'linglar. Rahmat siz berganingiz uchun. Rahmat. Rahmat, Rahim bobo, yuqorida bildirgan ajoyib ezgu niyatlaringiz uchun sizga ham sog'lik va salomatlik tilab qolamiz. Azlar ruxsat bersangizlar, davramizni boshlasak. Bu oqshomga yer va osmon butun borlig' intizor. Sabab irur toza iymon, shukungillar beyozor. Sof tilaklar, pok niyatlar beqiyos ixlos bilan shu davrda jamdir bukun. Qarindoshlar, qadrdonlar, do'stiyor. 2023 yil fevral oyining 4-chi sanasi. Shanba kunida mahobati u tarobati bilan o'lkamizda davruq qozongan ko'hna va hamisha navqiron bo'lib turgan ushbu muhtasham tantanalar saroyining eng oldi bo'lgan va yagonalardan biri Bog' Shamol tantanalar saroyida barchangizni xush ko'rdik, xush kelibsiz. Bosib kelgan qadamingizga yana bir marotaba ming-minglab hasanotlar bo'lsin. Xush kelibsizlar deymiz, xush ko'rdik. Aziz do'stlar, hurmatli davramiz ishtirokchilari, bugungi ajoyib bir tadbirimiz qatnashchilari, hurmatli xonimlar va janoblar. Inson hayoti umr yo'lining bosh mezoni deyishadiki, taqdir. Haqiqatda ham bugun mana shunday zarvorliq qishning eng sovuq kunlaridan, albatta eng anomal bo'lgan sovuq kunlardan bahor nafasi urib turgan ushbu qutlug' kunlarga yetishib kelganimizning o'zi ham bir taqdir. Bugun mana shu qizalog'imizning tug'ilgan va tavallud topgan kunlarini nishonlayapmiz. Avvalosi mana shundek yaxshi bir niyatlar og'ishida siz bilan diydorlashib turganimizning o'zi ham bir katta baxt. Haqiqatan bugun Hasanjon ila Gulshonxonlarning farzandlari, dilbandlari, ko'zlarining oqu qaralari, qalblarining jafarlari, dillarining madori yu oyoqlarining quvvatiga aylanib ulgurgan ushbu jajji qizalog'imiz bahor oyining bugun ilk tavallud topgan kunlarini siz aziz qadrbaland qadrdonlar bilan nishonlash uchun ushbu tantanalar saroyiga yig'ildik. Imkoniyatdan foydalanib, shaxsan o'zim nomidan, qolaversa ortimizga o'rnatilgan navqiron estrada xonandayu sozandalari bilan, shuningdek bugun bizning zabonimizdan jarang sochadigan har bir so'zlarini video tasvirlarga muhrlayotgan Artur video studiyasi xodimlari nomidan, kelingki siz aziz insonlar nomlaringizdan ushbu qizalog'imizga uzoq umr, baxt, saodat, sihat, salomatlik tilaymiz. Albatta otalari, albatta onajonlari, boboyu buvilari, eng yaqin insonlari ko'zlarini quvnatib, oqila, ajoyib bir dono qiz bo'lib o'sishligini biz ham yaratgandan so'rab qolamiz. Albatta dunyoga keladigan chaqaloqni o'sha tug'ruqxonada yo'q ota-onalari bir qancha umid, ishonch, quvonch bilan qarshi oladi. Albatta ota-onalari istagandek ajoyib qiz bo'lsin, voyaga yetsin, o'qisin,
olima qizlardan biri bo'lsin. Albatta biz ham mana shu qizaloqning ilk qaldirg'och tug'ilgan, tavallud topgan kunlarida xizmat qilgan edik deb ko'rganda ko'zimiz quvonib yursin. Ilohim baxtli, saodatli bo'lsin. Fursatdan foydalanib albatta Bahora xonni bobolarini, buvilarini, barcha yaqinlarini muborakbod qilamiz. Shu o'rinda Bahora xonning bobolari Karim bobomizni, xosiyat ayajonimizni, ahli Husinovlar sulolasini, oilasini. Shuningdek yana ajoyib bobojonlari Faxrlo bobomizni. Qolaversa garchan bugun davramizda bo'lmasalarda mana shu bog'ishamol tantanalar saroyi ushbu to'yxonamiz osmoni uzra ruhlari uchib yurgan. Va bugungi ushbu qutlug' kunlarni ko'rib ruhlari shod bo'lib turgan bo'lsa ne ajab, ajoyib ayajonimiz Gulbahor ayamizning ham ruhlari shod bo'lsin. Bugun kelinki bir yaxshi niyat qilib, yaxshi istaklarni ko'ngildan o'tkazaylikki, mana shu ayajonimizni qolgan umrlarini ham mana shu nevarajonlariga qo'shib bersin. Albatta Gulbahor ayamizning ham ruhlari shod bo'lsin. Ahli Qilichovlar oilasini, sulolasini ushbu qutlug' kunlar bilan, nabiralarini tug'ilgan kunlari bilan chin yuragimizdan muborakbod qilamiz. Menimcha bugun momolariyu bobolaridan quvonchli insonning o'zi bo'lmasa kerak. Azal azaldan aytishadiki, o'rikning danag'idan mag'zi shirin deb. Darhaqiqat bu hikmatli firmono so'zlar bejizga aytilmagan. Hatto farzandidan da azizroq biladigan nevaralarining bugun tug'ilgan kunlari ekan. Keling bir ovozdan, agar malol kelmasa, qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, bitta kayfiyatni ko'tarib olish uchun guldiroz qarsaklar bilan davramiz ochiq deb e'lon qilamiz azizlar. Davramiz ochiq. Davra stol ustidagi barcha hozir nazir etilgan nozi ne'mat, shirin sharbatlar albatta sizlar uchun muhayyo muxtasar qilingan. Sizlarga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat tilab qolamiz. Endi azizlar bir narsani aytishim kerakki, mana shu tadbirni bundan adashmasam 15-20 kunlar oldin Doniyorjon ukamiz telefon qilib, "To'ymurod aka, mana shunday bir chiroyli tadbirimiz bor. Qo'lingizdan keladi va qo'lingizdan kelgancha fayzlik qilib o'tkazib berishingizni iltimos qilamiz" deb taklif qilishdilar. Bajonidil tashrif buyurdik. Va mana shu kundan keyin albatta bugun garchan ushbu chiroyli kunlarda shaxsan o'zlari qatnasha olmayotgan ota-onalari nomlaridan chiroyli tabriklar mening qo'l telefonimga Telegram orqali kelib tushdi. Men to'g'risi ushbu tabrik so'zlari yozilgan jumlalarni o'qiyotganimda badanimda shunaqangi jumbushlik, shunaqangi bir hissiyot o'tdiki, uni hatto davra suxandoni so'z ustasi sifatida o'zim ham tasvirlab bera olmayman. Hamda sizlarga ayta olmayman. Lekin mana shunday to'lib to'kilib o'tirishimiz uchun mana shunday to'kin dasturxonlarni va mana shunday ajoyib san'atkorlarni chorlab to'y qilishlik uchun ham bugun o'zining eng quvonchli farzandining kunlaridan kechib bo'lsa-da mana shu qavmi qarindoshlari uchun, yaqinlari uchun, ota-onalari uchun eng avvalosi mana shu qizlari uchun albatta eng quvonchli kunlarini nishonlashni niyat qilgan ekanlar. Bugun Hasanjon, bugun albatta Gulshanoy singlimiz mana shu qizlarni muborakbod qilib qo'yishliklarini iltimos qildilar va men mana shu jumlalarni o'qishda davom etaman. Avvalambor assalomu alaykum To'ymurod aka. Men bugun qizimning tug'ilgan kunida o'zim qatnasha olmasam-da, mening nomimdan Bahora qizimni tabriklab qo'yishingizni iltimos qilaman. Asal qizim, jonim qizim, go'zal qizim, yuragimning bir parchasi, onajonimga o'xshagan Gulbahorim, bahorim mening. Bugungi eng ulug' kunlaringda, shukrona kunlaringda ilk
qadam qo'ygan tug'ilgan kuning bilan chin qalbimdan tabriklayman. Senga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, baxtingni bolaligingda hech qachon g'am ko'rma. Qorday oppoq ko'nglingni hech qachon g'am ko'rmasin. Meni, dadangni, akalaringni, hamma yaqinlarining baxtiga sog'-omon bo'lib yurishingni Allohimdan, yaratgandan so'rayman. Ilohim, hamma havas qiladigan aqlli, oqila, chiroyli o'qimishli qiz bo'lib voyaga yetgin. Jon qizim, jonim mening, ona jonim qizim. Zira ona jonim sening jajji qulchalaringdan tutmagan bo'lsalar-da, chiroyli yuzingni ko'rmagan bo'lsalar-da, shirin islaringni hidlamagan bo'lsalar-da, senga asal qizimga jannatlardan turib baxtlar tilaydi. Inshaalloh. Erkak qizim, go'zal qizim, seni onajonim deganman. Sen tug'ilding-ku, yarimta qolgan yuragim butun bo'ldi. Seni onajonim, gulbahorim deganman. Shuning uchun ismingni bahora qo'yganman. Ilohim, onajonimday oqila, aqlli, chiroyli qiz bo'lib voyaga yetgin. Men va dadangni, hamma yaqinlaringni, sening kamolingni, baxtingni ko'rish nasib etsin ilohim. Qizalog'im, yana bir bor tug'ilgan kuning bilan, dunyoga ilk qadam qo'ygan kuning bilan tabriklayman. Bir umr baxtli ko'rishing, baxtli yurishingni ko'rib yurish bizga nasib ro'za aylasin deymiz. Qizim, dunyolarcha yaxshi ko'rib upib qoluvchi onajoning Gulshan. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Xush kelibsizlar deydi. Bitta chiroyli guldirvas qarsaylar bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Albatta sabr bilan mana shu singlimizni tabriklarini eshitdingizlar. Menimcha har qanday ona mana shunday yaxshi niyatlarni eng avvalosi farzandlariga tilaydi. Yana bir marotaba mana shu bahora singlimizning, qizimizning, albatta singlimiz Gulshanxon aytgandek, omadli kunlarni ko'rib yurish har birimizga nasib ro'za aylasin. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, albatta har qanday tadbir, har qanday to'y, quvonchli kun o'zbek xonadonida boshlandimi, demak uni san'atkorsiz tasavvur qilish qiyin. Xuddi shuningdek bugungi to'ylarimizga ham, bugungi to'ylarimiz ham demoqchimanki bundan mustasno emas. Bugungi to'ylarimizga ham Olot xalqining eng suyukli va erkadoy farzandi, ajoyib san'atkoriga aylanib kelayotgan ijodkor ukamiz, albatta Farruxbek ukamiz rahbarligidagi san'atkorlarimiz bugun davramizga tashrif buyurgan. Bitta chiroyli guldiroz qarsaylari bilan navbatni san'atkorlarga havola qilamiz. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Doniyor aka, to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu qizimiz ham katta bo'lib bir yaxshi bir xalqimizni ko'riga yaraydigan bir yaxshi kasblarni egallab barkamol farzand bo'lib yetishsin. Tabriklaymiz. Marhamat. Xush kelibsiz sizlar uchun. Thank you.
umur o'tar, vaqt o'tar. Xonlar o'tar, taxt o'tar. Umur o'tar, vaqt o'tar. Xonlar o'tar, taxt o'tar. Omad o'tar, baxt o'tar. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan sening kulishlaring, sening yurishlaring, sening kulishlaring. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan sekin so'zlashlaring, holim so'rashlaring, holim so'rashlaring. Sözlaşlaring, halim soraşlaring, halim soraşlaring. Lekin hiç kaşan çıkmaz yadımdan. Sikin sözlaşlaring, halim soraşlaring, halim soraşlaring. Sözlaşlaring, halim soraşlaring, halim soraşlaring. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Sekin sözlaşlaring, halim soraşlaring, halim soraşlaring.
umur yol hayrılış köp uçraşış ayrılış köp unutuş aytılış köp lakin hiç kaçan çıkmaz yolundan sekin kilişlerin havlum suraşların havlum suraşların lakin hiç kaçan çıkmaz yadımda sekin sözleşlerin havlum suraşların havlum suraşların havlum suraşların havlum suraşların. Naklay rahatım yok işimde bir unum yok sağın aman vaslin yar yığlamayan künüm yok şiir aytmagan künüm yok şiir bitmagan tunum yok közüm közüge düştü beni anaman şekilli divanaman şekilli tuğa anaman şekilli şülbayız yüzüm sarık bağlarga düştü hazam dil küyer iman küyer yurtlarga düştü zaman Navoiy okur erdim Majnunga bulup hayran közüm közünge düştü beni anaman şekilli divanaman şekilli tuğa anaman şekilli divanaman şekilli tuğa anaman şekilli Sada avukata bükünmeyen aşıklar neşesiden Yitmesem uçup çıkıyor yürek göz göşesiden Közüm közünge düştü beni anaman şekilli Divanaman şekilli Tuğanaman şekilli Divanaman şekilli Tuğanaman şekilli şekilli divanaman şekilli tuğanaman şekilli divanaman şekilli tuğanaman şekilli ha beni anaman şekilli ha
şekilli ortakları açken de yar yar dünya senge hiç bulmasın tar ortakları açken de yar yar dünya senge hiç bulmasın tar sözlerin gel bulgin vefadar sözlerin geye bulgin vafadar oşal künni bir bar esnegin esnegende faryad etmegin oşal künni bir bar esnegin esnegende faryad etmegin bulguşuyor senge bakanda kolların gel uzuk takanda bulguşuyor senge bakanda kolların gel uzuk takanda vafadarım vafadarım hiç kılmayken de vafadarım hiç kılmayken de oşal künni bir bar esnegin esnegende faryad etmeyin oşal künni bir bar esnegin esnegende faryad etmeyin gül tutsayın gülni hıblab
bir bor sayin bulguch yo'q sevaman desam bulguch yo'q sevaman desam o'shaldan dayi bir bor sayin o'rtoqlaring aytganda yor yor dunyo senga hech bo'lmasin tor so'zlarimga bo'lgin vafodor so'zlarimga bo'lgin vafodor o'sha kunni bir bor eslagin eslaganda faryod etmagin o'sha kunni bir bor eslagin eslaganda faryod etmagin eslaganda faryod etmagin eslaganda faryod etmagin
davramızın markaziga şok şok yalalarımızga taklif etib qolamiz. Marhamat. Gel buyur.
aklımızdan. Let's get
yaşat yürgen de sende can.